Bismillah, alhamdulillah va salatu vassalamu ala rasulillah. Savol: nasiyaga bir do'stimga kartamdan pul solib bersam telefoniga joizmi debdilar. Ya'ni umumiyroq qilib aytadigan bo'lsak, pul ko'chirib berishlik. Birovning telefoniga pul ko'chirib berishligi. Bu narsa joiz. Siz bunga haq olsangiz ham hattoki bu nasiya bo'lsa ham joiz. Bu sudxo'rlik, ya'ni ribo turkumiga kirmaydi. Chunki siz bu yerda hozir pulni pulga almashtirayotganingiz yo'q. Balki pulni manfaatga almashtiryapsiz. Manfaat degani siz bu yerda ya'ni u insonga bir ish qilib beryapsiz. Go'yoki ya'ni borib unga bir joydan pul soldirib kelgan odamni ishini qilib beryapsiz. Ya'ni siz o'rtada go'yoki bu yerda siz vakilsiz. Unga pul o'tkazib berayotgan inson vakolat evaziga pul topishligi joiz bo'ladi. Vallohu alam.